Assalomu alaykum. Bugungi videoda Sublime tekstdagi ranglarni o'zimiz xohlagan bir ko'rinishga keltirishni o'rganib chiqamiz. Demak, o'rganadigan narsalarimiz Sublime tekstdagi rang mavzusini yoki umumiy ranglar tizimini o'zgartirish. Buning uchun biz Sublime tekst o'zida mavjud bo'lgan biron bitta mavzuni tanlashimiz mumkin yoki ranglar tizimini. Buning uchun Ctrl Shift P ni bosib turib Color Scheme, shunda bizga buyruq chiqyapti UI, ya'ni User Interface Select color scheme, biron bitta rangni tanlash. Breaker, Celeste, Mariana, Monokai, 16. Biron bittasini olishimiz mumkin. Bundan tashqari biz package controlga joylangan biron bir shu ko'rinishdagi vazifani bajaruvchi paketni ham ko'chirib olib, buni ham tatbiq qilsak bo'ladi. Uning uchun Ctrl Shift P tugmasini bosamiz, Install package buyrug'ini beramiz. Bundan keyin bizga bor mavjud bo'lgan narsalarni olib chiqib beryapti. Buning ichida ko'ryapsizlar, mana mana bitta 1337 xil color scheme, ya'ni rang tizimlarini ko'rsatilgan narsa bo'ldi. Xo'p, undan tashqari qidirib ko'rishingiz mumkin color scheme deb. Shunda sizlarga turli xil nomlarni alohida berilgan paketlarni o'rnatib beradi. Ya'ni perv yoki and shunga o'xshash biron bitta color scheme joylash. Deylik, mana Acme degani bor ekan. Shunisini o'rnatib, kerakli tatbiq qilib ko'ramiz. Chap tomon pastda yozayotganligini ko'rsatdi. Hozir buning tugashini hozirgina kutib turamiz. Yozib bo'lgandan keyin uni albatta Ctrl Shift P color scheme tanlash yo'li bilan tatbiq qilishimiz mumkin. Color scheme, uzr, boshqa narsani bosardim. Color scheme, Acme, Acme'ni darker varianti bor ekan, oddiy varianti yoki boshqacha. Aynan mana shulardan bittasini tanlashimiz mumkin. Hozir men bu paketni o'chirib tashlayman. Remove package Acme color scheme. Bularni ichida adashmasam 1000 talab, 3000 talab paketdagi ranglarni qo'shib beruvchi paketlar ham bo'lar edi. Hozir shulardan bittasini o'rnatib, 1337 color scheme enter bosamiz. Bunimiz mana aytilyapti, o'rnatib bo'linibdi. Color scheme ichidan tanlashimiz mumkin ekan. Demak, color scheme deymiz. 1337. Ha, uzr, adashman, bu soni deb o'ylagan edim, lekin bu oddiygina bir ko'rinishdagi faqatgina bitta ko'rinish o'zgartirib beradigan narsa bo'ldi. Xo'sh, biz shu tartibda biron bitta alohida rang tizimini, ya'ni muharrirni o'zi uchun bo'lgan rang tizimini o'zgartirishimiz mumkin. Bundan tashqari Sublime tekst o'zini to'laqonli o'zgartiruvchi biron bir mavzu, ya'ni temalarni ham o'rnatishimiz mumkin. Men hozir color scheme oddiy holatiga qaytarib qo'yaman, monokayga, va bu paketni olib tashlayman. Bizga kerak emas. Sizlar bilan hozir bir mavzu uchun paketni o'rnatib ko'ramiz. Ctrl Shift P Install package. Bu yerda paketdan qidirayotganda theme kalit so'z bilan qidirsangiz, to'liq shu mavzuga ta'sir qiladigan narsalarni olib kelib bera oladi. Deylik, mana programmer degan mavzu bor ekan. O'rnatib ko'rishi qanaqa ekan ko'rinishi. Endi bularni o'zingizga yoqqanini birma-bir ko'rib chiqish kerak bo'lib qolishi mumkin yoki internetdan qidirib ko'rish kerak bo'ladi Sublime Text temalari deb. O'shalarni biron bir nomini anig'ini bilib olsak, ko'rinishdan rasmdan shunda aniq nom bo'yicha tatbiq qila olamiz. Demak, theme deb aytamiz, bizga programmer mana bunaqa ko'rinishdagi narsani joylab berdi. Color scheme ham o'zgartirib ko'rsak agar programmerga, mana bu ko'rinishda bo'ladigan matn muharrini joylab beryapti. Bir muncha narsalar o'zgartirildi. Agar sizlarga shunisi yoqadigan bo'lsa, albatta men bilan bunisini ham ishlatishingiz mumkin. Mana shriftlarni ham sal qalinroq beryapti va shunga o'xshash. Xo'p, bunisini hozir olib tashlayman. Oddiy holat temaga keltirib qo'yaman. Color scheme ham va o'zimga eng yoqqan bir mavzuni o'rnatib olamiz. Shaxsan menga eng ko'p yoqqan. Xo'sh, demak, programmer temasini o'chirib tashlaymiz. O'chirib tashaldi. Install package qilamiz. Paketimiz nomi Material Theme. Mana Material Theme. Enter bosamiz. Bizga hozir bu mavzuni yuklab olib kelib beradi va shu mavzuni bemalol xo'sh tatbiq qilib qo'yishimiz mumkin bo'ladi. Ozgina kutib turamiz.
Hop, mavzuli ko'rganingizdek to'liq tepadagi menyuga chap tomonidagi fayldan ko'rsatuvchi joyga muharrir ichigan ta'sir qilyapti. Color scheme bo'lsa, faqatgina matn muharrirli qismiga ta'sir qilyapti. Xo'sh, material themes kelgungacha. Keyin hozir ba'zi bir joylarda uzr, ba'zi bir joy emas u CSS dagi kodimiz sal qalinroq shriftda bo'lib qoldi. U qalin shriftlini olib tashlamoqchi bo'lsangiz, preferencesga kirib, yana settings ichidan chapda bo'limda sozlamalari bor, o'sha yerdan mos keladiganini, mana bitta font types degani bo'lar edi, adashmasam, yoki font options, shuning ichidan bold matn bo'lmasin deb qo'shib qo'yishingiz mumkin. Endi bu o'zingizga nima deydi, tabiiyligiga xohishingizga ko'ra o'zgartirishingiz mumkin bo'lgan narsa. Hozir bu paketimiz to'g'rilab bo'limda deyilyapti. Uni bir necha yo'l bilan ishga tushirsak bo'ladi. Sozlamalarni ichiga kirib yozishimiz mumkin yoki kontekst menyudan tatbiq qilishimiz mumkin ekan. Biz buni kontekst menyu emas, buyruqlar oynasidan tatbiq qilib boramiz. Material theme, activate theme buyrug'ini bersak, mana bizaga shu temani, ya'ni mavzuni tatbiq qilishni ko'rsatib beryapti. Ochroq varianti, to'qroq yoki tabiiysini o'rnatishimiz mumkin. Odatda mana shu tabiiy ko'rinishda ishlayman. Xo'sh, umumiy yo'lni hozir videomizda ko'rib chiqdik. Package controldan biron-bir mavzu yoki rang tizimini yuklab olishimiz va uni tatbiq qilishimiz mumkin ekan va o'zimiz xohlagan ko'rinishdagi chiroyli ko'rinishga keltirib olishimiz mumkin Sublime tekstda. Adashmasam yana bitta mashhurroq bo'lardi, shuni ham ko'rib ko'raylik. Theme boshqa oddiy temani hozir joylab tursam-da color scheme ham monokayga keltirib olsam install package cobalt 2 degan tema bo'lardi. Bu Vespos nomli Vespos ismli dasturchi va instruktori ishlatadigan temasi. Buni ham hozir ko'rib ko'rishingiz mumkin. U o'zining videolarida juda ham chiroyli ko'rinishdagi shu temani ishlatib o'tadi. Xo'p, control shift p Cobalt 2 deb qidirib ko'ramiz. Chiqmayapti. Demak, UI select theme degan buyruqni beramiz. Cobalt qidiramiz. Va mana bu yerda color scheme ichidan ham Cobalt 2 ni aytamiz. Mana bu ko'rinishdagi narsamiz chiqib kelyapti. CSS fayl ochadigan bo'lsa, unda ikkolda sal boshqacharoq bo'lishi mumkin. Bu Vespos videolarda yoki o'zini matn muharrirda ishlatiladigan varianti. Men buni material themega qaytarib qo'yaman va zarur bo'lmaganligi uchun hozirgi Cobalt 2 temasini o'chirib tashlayman. Bunimiz o'chirib tashlandi. Bu videoda ko'rsatmoqchi bo'lgan narsalarimiz shu edi. Keyingi videolarda yana boshqa foydali bo'lgan paketlarni ko'rib chiqishni davom ettiramiz. Sog' bo'linglar.